Honda avtomobilini so'raganlarga 2011-yil ishlab chiqarilgan oppoq rangda balonlari yangi. Metan nechta aka? 100 talik. 100 talik metan balon. Avtomobil holati. Kraskasi qanday aka? Toza kraska. Kraskasi toza. Qancha so'rayapsiz? 11.5 mingda so'rayapsizlar. Ichini ko'rsatinglar. Mana mashinaning ichki holati. Mexanika. Ha. 11.5 mingda so'rayaptilar. Yangi kelishtirib berasan aka? Honda. Volkswagen xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga 2009-yil ishlab chiqarilgan balonlari yangi, hali ancha yursa bo'ladi. Probeg qancha bo'lgan aka? 218 ta probeg bo'lgan deyaptilar. Nima bilan yuraydi bu? Salarka. Salarka bilan yuraydi. İçini görsek burada mı? Ocho. Bu ne içi? İçi anca kattayken. Qancha so'rayapsiz aka? 12 ming dollar. Yangi kelishtirib berasiz. Variant barter bormi aka? Faqat naqdan? Hayo, shuni olaman. Mercedes avtomobilini so'raganlar uchun Mercedes Sprinter 2011-yil ishlab chiqarilgan oppoq rangda. Mana ishlari. Mana mashinaning ishi. 246 mingda probeg bo'lgan. Mashinaning ichi. Mexanika. Kraskasi qanday aka? Kraska radnoy. Qancha so'rayapsiz aka? 15. 15 mingda so'rayapsiz. Yangi kelishtirib berasiz aka? Variant barter bormi aka? Yo'q. Faqat naqdan? Nomeringizni aytasizmi? 93 bilan? 475. 0660. Nima bilan yuraydi bu? Salarka. Salarka. Mers so'raganlarga. Ford Transit avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga 2008-yil ishlab chiqarilgan oppoq rangdagi avtomobil. Balonlari yangi, yalan chersa bo'ladi. Mana bu avtomobil. Mana ichki qismi. Salarkada yuraydi mi bu? Salarkada yuraydi. 5-talik korobka. 5-talik korobka. 5-talik korobka. Mana mashinaning ichki qismi. Probeg qancha bo'lgan aka? 280 mingda prosmot. Probeg bo'lgan. Mana mashinaning ichki qismi. Qancha so'rayapsiz aka? 8 ming so'rayapmiz. 8 ming so'rayapsiz. Yana kelishtirib berasiz. Kelishtirib beramiz aka. Variant barter bormi aka? Faqat naqdmi? Barter ham ko'rsa bo'ladi barterni. Barterni ham kelishasiz.
Nomeringizni aytasizmi? 97lik. 97lik. 280. 280. 1044. 1044. İsminiz? Fazliddin. Fazliddin akaga telefon qilib xarid qilishlaringiz mumkin. ...93 yıl ishlab chiqarilgan Ford avtomobili xarid qilmoqchi bo'lganlar uchun yashil rangda. Nimada yuriydi bu aka? Nimada yuriydi bu? Gazda, metan. Gaz, metan ha? Ta ko'rsak bo'ladimi motorni ham? Motorni bo'lmaydi. Хорошо. Qancha deb aka? 4.5. 4.5 yangi kelishtirib berasiz. Kelishib berasiz. Nomeringizni aytasizmi? 91 310 7301. Ichini ko'rsak bo'ladimi? Boshlanchi. Mana saloni. Probeg qancha bo'lgan? 5058 000 ta probeg. Ichki holati mashinani. To'rtta balon ham yangi. Zapas motor bilan beramiz. Zapas motor bilan berakanlar. Mana mashinachi. Ford so'raganlarga. Mana Donfin xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimiz uchun 2014-yil ishlab chiqarilgan oppoq rangdagi avtomobil. Qancha probeg bo'lgan aka? Bir kuruk probeg bo'lgan deyaptilar. Qani aka, orqa qismi? Kraskalari qanaqa aka? Kraskalari? Polni radnoy. Nima bilan yuriydi bu? Benzin, metan, balon. Benzin, gaz, metan baloni 100 talik. Qancha so'rayapsiz aka? 6.5 kelishtirib berasiz yana. 6.5 variant barter bormi aka? Yo faqat narxmi? Yo, barter bor, qaraymiz-da. Barter bor, kelishtirib beradilar. Nomeringizni aytasizmi? 97lik 304 8901 nomerga telefon qilib xarid qilishlaringiz mumkin. Kitayski labo so'raganlar uchun 2008-yil ishlab chiqarilgan oppoq rangda ichi balonlari hali ancha yursa bo'ladi. Probeg qancha bo'lgan aka? Probeg qancha bo'lgan? 190 000. Probeg 190 000 bo'lgan deyaptilar. 194 000 ekan. Mexanika. Mana mashinachi. Nima bilan yuriydi bu? Metan. Metan bilan yuriydi. Nechtalik nimasi? 65 000. 65 000 metan. Qancha so'raysiz aka? 4000 deyapman, kelishasiz. 4000 deyapsiz, kelishasiz. Variant bormi pulini berishga, variant qilib berasizmi? Yo faqat naqdmi? Ha, men ham bor, bronka. Barter ham bor. Barter ham bor. Nomeringizni aytasizmi? 91 408. 2008. Ismingiz? Farux. Farux akaga telefon qilib xarid qilishlaringiz mumkin. Kitayski labo. Jiguli so'raganlarga 2107 2009-yil ishlab chiqarilgan ana motor qismi. Balonlari holati yaxshi, hali ancha yursa bo'ladi. Nima bilan yuriydi ularga? Gaz bilan, metan, benzin bilan. Gaz, benzin, metan bilan yursa yuradi. Mashinani ichki holati
Bagajni ko'rsak bo'ladimi? Knopka bilan ochiladi. Mana nechtalik aka? 80. 80 talik. Zapaska balon yo'q-a? Yo'q. Zapaska balon bilan beradilar. Balonlari yangi. Qancha so'rayapsiz aka? 35. 35 million a? Kelishtirib berasmi yana aka? Nomeringizni aytasiz? 91. 91lik. 478. 7412. Nomerga telefon qilib so'rashlaringiz mumkin. Jiguli. Jiguli so'raganlarga oppoq rangdagi Jiguli avtomobili 21013 balonlari yaxshi holatda. Ancha yursa bo'ladi hali. Knopka bilan ochiladi orqasi. Propan bilan yuriydi. Zapaska balonlari bor. Propan nechtalik aka? 50. 50-talik. Mana oldin qismi. Mashina akkuratni. Akkumulyatorlari yangi ekan hali. Baba. Kapital. Gaz balon. Kapital. Ana mashina ichi yana svechalar qo'yilgan. Jiguli so'ragan aka. Qancha so'rayapsiz aka? 20. 20 million. Kelishtirib berasan yana. Nomeringizni aytasizmi? 635. 635. 99. 99. 07. 99.07. İsminiz? Murad aka, telefon qilib so'rashlaringiz mumkin. Jiguli. Jiguli so'raganlarga 75-yil ishlab chiqarilgan 2106 balonlari yaxshi holatda, ular ancha yursa bo'ladi. Mana motor qismi. Akkumulyator yangi. Metan yuriydi-da. Ana shuning orqa qismi, zapaska balonlari bor, metan nechtalik? 80 talik, yangi metan. Metan 80 talik, yangi deyaptilar. Mashina holati yaxshi ana. Tagi. Osh. Qancha so'rayapsiz aka? 20 deb o'qib kelishamiz. 20 million deyapsiz, yana kelishtirib berasiz. Mana mashina ichki holati. Bozor qanchaga so'rayapti aka, bo'lish qancha qilib berasiz buni? Bo'lishmi? 16 yarimga bermadim. 16 yarimga bermadingiz. Qani kelishtirib berasiz 16 dan yuqoriga. 16 dan yuqori, 16 yarimdan yuqori. 16 yarimdan yuqori. Nomeringizni aytasizmi aka? 510 1972 90lik. 510 1972. 1972 nechalik? 90lik. 90lik. Jiguli 06 so'raganlarga. Moskvich so'raganlarga 75-yil ishlab chiqarilgan metanda yuriydi. Kapotini ko'rsak bo'ladimi? Mana kapot qismi, bat akkumulyatorlari yangi. Qancha yurgan baka?
Qancha so'rayapsiz? 15 million so'rayapman. 15 million so'rayapsiz. Yana kelishtirib berasiz. Ha, kelishtiramiz. Nomeringizni aytasizmi? 452-2583. 452-2583. 95-83. 91-lik? 93-lik. İsminiz? Nasrullah. Bayraka Rahman, sağ döz versin. Maske üstü rakamla gel. Jigulda so'raganlarga qaymoq rangdagi 2106 Jigul avtomobili balonlari holati yaxshi. Nimada yuriydi bu aka? Nimada yuriydi bu? Metanmi? Metan. Metanda yuriydi deyaptilar. Mayli. Mana orqa qismi zapaska balonlari bor. Damkrat hammas bor. Nechtalik? 77 talik. Qancha yurgan mashin? Qancha yurgan? 2000 dami? 2000 ta yurgan. Mashinning ichi akkuratni. Motorsi akkumulyatorlari yangi. Qancha so'rayapsiz aka? 19 million. Kelishtirib berasan yana. Nomeringizni aytasizmi? 97-lik. 487-07-06. İsminiz? Jahongir. Jahongir akaga telefon qilib, xarid qilishlaringiz mumkin. Jiguli 2106. Moskvich so'raganlarga 83-yil ishlab chiqarilgan yashil rangdagi Moskvich. Mana prisef bilan beriladi deyaptilar. Moskvich. Takabon ko'rsak bo'ladimi aka? Mana motor qismi. Nimada yuriydi aka? Propanda yuriydi deyaptilar. Mana orqa qismi propan elektrolik. Balonlar holati hali yaxshi. Qancha so'rayapsiz aka? 28 million. 28 million deyaptilar axini. Yana kelishtirib berasan aka? Nomeringizni aytasizmi? 90. 90-lik? 612. 92-22. Nomerga telefon qilib so'rashlaringiz mumkin. Moskvich. Jiguli so'raganlarga yana 83-yil ishlab chiqarilgan. Nimada yuriydi bu aka? Nimada yuriydi bu? Propanda yuriydi deyaptilar. Mana mashina orqa qismi. Propan nechtalik? 50-lik. 50-lik? 50-lik propan. Qancha yurgan? Polni kapitalni remont bo'lgan. Motor 03. Akkumulyatorlar yangi. Mashina ichki qismi.
Qancha so'rayapsiz aka? Buni bo'lak olmay qo'ymaymiz. Bo'lak buni narxi 15 million, ha? Bo'lak. Ha. Kelishtirib beramiz, oxiri shu. Endi ko'ramiz o'g'ni. Ha, kelishtirib beramiz. Nomeringizni aytasizmi? 90. 90lik? 613. 613. 90-63. Telefon qilib xarid qilishingiz mumkin. Jiguli so'raganlarga 2106 83-yilda ishlab chiqarilgan. 83-yilda ishlab chiqarilgan. Nimada yuriydi bu aka? Nimada yuriydi? Propanda yuriydi. Propan. Ha, propanda yuriydi, ha? Mana orqa qismi zapaska balonlari bor. Propan nechtalik? 65. 65 talik. Qancha probeg bo'lgan? Motor remont qilingan. Mana mashina ichki qismi. Akkumulyator pakinasi yangi akkumulyator qo'yilgan deyaptilar mana. Tagi elektron hammasi. Tramlar. Qani seriyasiz? 12. Narxini 12 million deyaptilar. Yana kelishtirib beradilar. Nomeringiz aytasizmi aka? 711 84 09 81 09 84 09 2106 so'raganlarga. Jiguli so'raganlarga 2107 84-yil ishlab chiqarilgan. Metanda yuriydi deyaptilar. Birza 11 mingda yurgan deyaptilar. Mana mashinaning ichi. Bu qismi. Jiguli so'raganlarga. Tomatorni ko'rsa bo'ladimi? Alo, to'rtinchi. Ana yo'q. Jiguli yo'q bo'lsa. Bedanga. Mana to'xtasa. Akkumulyator yangi deyaptilar. Metan görüydü ha? Metan görüydü. Metan görüydü. Böyle safarı. O metan bile yürüydü yuttular. Metan ne istedik? Metan 80 talik. 80 talik. Kanca sürüyorsun sakın? Sürüyorum. 18 binden sürüyorsunuz. Yani kılıçları biraz. Var yani. Var teri var mı hakan? Var. Fakat nakta. Nömer... Ne kadar? Nomeriniz aytasiz mı aka? 99 lik. 706. 306. 303 olmuş etti. Nomeriga telefon qilib xarid qilishingiz mumkin.